aleyküm sevgili telekelerli sevgili mühürlerim. Assalamu aleyküm. Yine biz sizge hizmet kettiler. Yor biz azizler. Bana o kadar sevimli başlavçıyız. Yine... Yine sevimli rock bulup geldim. Hay haylarımı kıyıp sizge yok haydi. O şimdi de yakamam bilemem. Bugün yurtimizdagi bir acayip insan. Bundan birga-birga eslamoqchimiz. O'zim yaxshi ko'radigan ukam, san'atini hurmat qilaman, o'zini hurmat qilaman. San'atdagi o'zini tutishini hurmat qiladigan ukam bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Nima deyman? Ko'p maqtasam, hammasi bor. Mirzabek Xolmedov. Rahmat. Marhamat, keling. Keling. Xush kelibsizlar qadamingizga, Hasanot. Juda xursandman bugun. Men bir gap aytdim aziz tomoshabin, hali bularni o'zlariga. Ko'pchilikni odamlarning orasida, ayrim g'alamis odamlarning orasida bu qiziqchilar bir-biriga mehr yo'q. Ular hammasi o'zligicha bir alohida deb degan odamlar bor. Unaqa emas. Bular juda aql, bular bir-biriga do'st bordi keldirik. Ana shuni bugun isbotini ko'ramiz. Birga-birga bugun eslaymizlar. Xush kelibsizlar. Kechagina bir televizorda ko'rib qoldim, bir Qashqadaryoda bir ichki ishlar xodimi 60 yoshlik otaxonni sudrab ketibdi. 60 yoshlik otaxon, 60 yoshlik otaxon desa, siz esimga tushurdingiz. Hech otaxon degani shu men. Otaxon degani shu men. 40 yillama yigit. Voy baraka topdi, yashay, rahmat. Yaxshimi, sog'lik hozir? Voy salomat bo'ling. Sizda akukalarim bo'ladi, yomon yuraman sizlarga. Saflashib, sizlar bilan yoningizda yerkalashib yurishim kerak. Undan keyin siz ancha nimadan chiqirdan o'tgansiz-da. Ancha mana valijonlargacha dadingiz. Shukrlarga shukr qildingiz. Shukrlarga albatta. O'zingizga chidadingiz. Foydali sizda. Bolalar yana uni ustiga. Ular ham safga qo'shildi ularga. Ana chiqirdan o'tib, mana anonsi bor hali arang o'tiribdi mana. Salomat. Ana bularga chidab mana bugun shundoq isfonlarga chiqdingiz. Biz hamma sizga qilgan xatolarimizni eslagani keldik, ustoz. Bizdan kechirim so'ragani keldik. Kechiringiz. Ikkinchi so'ra, xatoni eslamaysiz. Kechir. Eslab turish kerak. Uzr ustoz. Sizga bergan qiyinchiliklarimiz uchun. Biz yosh bolaligimizda o'qitgansiz. O'sha kasbimda yuribsiz hali ham ustoz. Biz mana odam bo'ldik, bittasi hokim, bittasi prokuror, bittasi sudya, bittasi tadbirkor, bittasi san'atchi. Juda shogirdlari zo'r bo'lib ketishganda. Ustoz, hali ham yolg'izsiz, uylantirib qo'yildi. Yo'q. Uy joylaringiz hali ham shu ijarada turasiz. Uy qilib beramiz. Yo'q. Yangi kasbim ishimo beraylik bizani. Eslab turasiz. Yo'q. Hech bo'lmasa o'sha papka hali ham izolentalar boylab olgansiz, sim bilan o'rab olgansiz. Hech bo'lmasa zo'r papka beraylik. Yo'q. Nima qilaylik siz uchun? Biz qarang, el taniydigan odamlarimiz, obro'damiz, sizga nima qilib beraylik? Desa ustoz aytibdi. Menda o'qiganlaringni hech kimga aytmasalaring bo'ldi. Botirni ko'rib xursand bo'ldim. Men yaxshisi bu hammadan oldin keldi. Voy endi. Buni endi odam yoshi o'tgan sari asosda o'zi vaqti ham qadrini, odamni ham qadrini bilib qoladi-da. Yoshlar sal tezroq bo'ladi. Hay, ertaga ko'raman-da deydi. O'shaning uchun Botir xush kelibsiz, rahmat og'ayni. Shuncha ijod dorman bog'ini tashlab keldingiz. Voy gapirmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedov bilan shu yil xudo xolasa mana yangi yil arapasida o'tiribmiz. 43 yil bo'ladi Mirzabek bilan salom alik qilganimga. 80-yilda 79-yillarning oxiri bo'lsa, o'z bekor chaqiribsiz bularni qolganlarni. Men o'zim bitta o'zim ham o'tirib boyzoq ko'rdim. O'zim eslab qo'ya qolardim hamma narsani. Biz endi Mirzabek bilan shu tanishgan yillarimizda birga to'yga ham yurganmiz Farhod aka. Men shuni aytardim Mirzabek Xolmedov o'rtoq borardi. Kelgan orasida men shuni aytardim-mi? Botirxo'ja juda chiroyli qo'shiqchi hisoblanadi. Men shuni aytardim. Dutorlarni chalib, aytishlarga mazza. Katta-katta shu nikoh to'ylarini, ba'zi to'ylarni o'tkazardik biz.
Mirza Bey bilen. Şu arada kegin Mirza Bey ortağıdırdı. Hazır bana nereye orkum küçük çakırışı vattı. Nereye mahalleye asıl aşılıp duyma asıl kelemendirdi. Ortaya bozumga kap getirdi. Aşılıya bozumga kap getirdi. Mirza'nı bir roga kap getip kalışardı. Upayette adamların nakasta düşünceyim yokudu. Farkotaki onaka bir rolege barış, sanatkarlar arasında onaka narsa yokudu. Yani Mirza Bey bir meteoritte düştü de onlar o zaman yakke kızıkçılığını rahmetli ustazımız Muhiddin Derviş 50. yılda başlayabilirken basalı. Şu arada kegin bana miniatürel tiyatrları buldu. Hasan akam yoldaşı bir az yine şu sahaya bir kırp gülü. Ulayam cevabı ne kadar tuyla da haliye yakka kızıkçılığı günce nakkamadılar. Yapar ardılar. Badi söz ustalığı da. Onge hem kimlerdir yazı berardı. Lekin Mirza Bey uşa maşgul Kirillov Fasari Strikaza Muraveyni tarağı çalıp içişi başladı da. Şundan kegin tamaşabıyla da bir küçülü ihtiras uyganıp Mirza Mirza bulup gitip kaldı. Mirza kelamış tuyumuz gidip. Odamlar tom ustiga chiqib ham tomosha qilardi. Mirza kelar ekandirdi. O'sha Asrovskiy nomli san'at institutiga o'qishga kirgan bo'lsak, Mirzabek ham bizani kursga qaytib tushdi. Bu ham shunaqa zo'r o'qigandan institutda bitta kursni ikki marta o'qigandi. Qaytib tushdi, yaxshi gapda. Qaytib tushdi. Bizga endi ustozlarimiz Yayra Abdullayeva, mana umrlari uzoq bo'lsa Turg'un akam azizib, ko'p ustozlar o'tib ketishdi. Radun, mana Tursunboy Isroilov, Rustam akam Usmonov, mana Minora opam hayotlar umrlari uzoq bo'lsin. Shularning tarbiyasini olib, shularda biz o'qidik Mirzabek bilan 4 yil birga o'qidik. Akam gapirayotdi-yu, biroz to'g'ritdi siz hali yosh ulug' bo'lib, sochlari yoq chiqib, ustoz bo'lib, ustozlik darajasiga chiqib quyilib qoldi dedi bular. Bularni shu bir 25, 26, 27 yosh, 30 gacha bo'lgan hazillariga uncha-muncha odam chidolmasdi. Keyin Mirzabek akam ta zo'r odatlari bor edi. Chiroyli narsaga ish qilib ozdilar. Shu joyini nimaroq? Aniqroq, ha? Batafsil, batafsil. Har kim o'zini fikricha tushunadi, mana hozir Farhod Abdullayev meni noto'g'ri tushundi-da, ayollar masalasida tushundi. Ha, men to'g'ri tushundim. Yo'q, yo'q. O't kerak ya. Chiroyli narsalar uchun. Farhodga to'g'ri sezdi. Jib turinglar, ey. Hozir anjali ayollarni aralashtirmayamiz bu o'tga. Misol uchun aytaman, shu chiroyli choyni go'zal bo'lsa, original bo'lsa, hech kim uyida yo'q bo'lsa, demak shu choyni Mirzabek xolmay deb uylarda bo'lish kerak. Tushuntira oldimmi? Mana shu achkini idishi zo'r bo'lsa, demak shu Mirzabek akamniki bo'lish kerak. Bular endi qovatgan ishini qarayman. Okami bular yoshlikdi, sho'xligini. Bular Tojikistondanmi, qattadir bir qo'shni davlatda gastrolga borishyapti. Gastinsada yotishibdi, konsert kech qurun. Okam xonasida yotsa, Mirzabek akam kirib kelibdilar. Tesh shunday qaradi, botir debdilar. Ha, sen davoldik, birani qara chiroyliligini debdilar. Chu chiroyli ekan. Shundan bo'lsa bitta uyimga osib qo'yardim. Juda original ekan debdilar akam. So'ng akam etti kunga quvlik qilib bor debdi. Faqat sal qimmatroq debdi. Nech pul debdi Mirzabek akam? Puli ko'p o'sha paytda yaxshi pul topishadi. Bu bira sal qimmatroq debdi Mirzabek 25 debdilar o'sha davr puli bilan. 25 desam Mirzabek akam shart 25 chiqarmana. Kechgacha olib kelib bersin kechga. Nima qilsan kechgacha poyla. Hozir muhayyo qilamiz deb otir akam. Ha desa shunda atvergan olib davoldik nechdi? Men Mirza deb berib yubordim. Ya, eng qiziq joyi bor. Chiqib ketayotganda resepsiyasi ushlab bir narsa desa nima? Unga o'zing javob beraverasan Mirza dedi. Men aralashmayman. Yo'q. U pulini beraver, to'g'ri qilyapti dedi. Muzik, muzik сказал, muzik сделал, да? Yo. Sababi san'atchi ham endi baribir lafzi bilmadi. Kimlarga va'da qilamiz? Xudoga tavakkal qilib 1 yil oldin va'da qilamiz. 3-4 oy, 5 oy shu yoshingiz ulg'aygandan keyin Palan joyda meni vadam bor edi, maqtanmaysiz, o'zingizga o'zingiz duo qilasiz. O'sha kunga esalaman yetib pulini olib qo'ydim deysiz. To'g'risida qancha san'atchi ustozlarimiz o'rnilariga shogirdlari borishgan. Keyin Mirzabek sog'lig'i bo'lmay qolgan. Birani bo'ldi bir akin, shuni olib ketdi. Haligacha Mirzabek xolmayib uyda turibdi u. Olib ketdinglar. Meni o'limdan xabarim bor, bularni gapidan xabarim yo'q. Keyin o'sha Farhod aka xalqlar do'stligi saroyida konsert beramiz. Esimda bor, mana eslab bo'lgan uchun hozir ko'p narsalarni eslayapman. Afsuski, ko'p og'aynlarimiz ham o'tib ketdi. Obid Sobitlar nazarda. Obid o'tib ketdi, o'rtog'imiz Sobit aka ham o'tib ketdi, mana Abdurayim o'tib ketdi, Patxilla, Mirza Azizov o'tib ketdi, Oxin o'tib ketdi, Muhriddin o'tib ketdi, ko'pchilik o'tib ketdi. Alloh rahmat qilsin hammasini. Hammasi bilan birga Mirzabek ham hozir birga ishlaganmiz birga. O'sha xalqlar do'stligi saroyida bir shu 1-aprelga bag'ishlangan konsert ekan. 1-aprel hazil kuni bo'ladi. Rahmatli rejissyorimiz o'sha xalqlar do'stligi saroyining bosh rejissyori Abdurashid akam repetitsiya olib boradi, bizani spektakllarni qo'yib beradilar. De sahnaga chiqib shunaqangi bir naqa o'ynadikki, tomoshabinga chiqamiz deb bugun Mirza kelmagan. Xolasanglar Mirzasiz o'ynaymiz tomoshani o'rtoqlar. Xolamaganlar ana kassaga biletlarni topshiringlar. Dedim. Oldiniga shunaqa deb e'lon qilsak, Obid rahmatli Sobit akam bilan chiqib xalq ishonmadi.
Keyin 1-aprel deyapti. 1-aprel, 1-aprel qimalaring deyishdi. De, keyin Abdurashaga galitchi o'zini chaqirdik. To'xta Murat aka ham chiqdi, aziz ustozim. Men ustozman, men ishoninglar, Mirzabek kelmadi, Betop aka. Dedi, "Ya birinchi, yo, o'zsiz ham o'ynayveramiz o'rtoqlar." Keyin oxiri o'sha bosh rejissor chiqib, ruschalab, chiroyli qilib tushuntirgandan keyin tomosha zalida ko'zingizni oldiga keltiring, g'alag'ovur boshlandi. Biroq ishonmadi, biroq ishon o'rnidan turganlar bo'ldi boshqa. Shu paytda bizani ssenariy bo'yicha Mirzabek bir quchoq g'ivaziga gullik ko'tarib chiqib kelay, o'rtoqlar bular aldayapti. O'tiringlar joyingizga, tomosha davom etadi, deyish kerak. Shu paytda chiqdi Mirza, mening yonimda turibdi. Xalqlar do'sti saroyida fransuzki pardasi bor. Tegida mundo arqondan kiriyotgan, arqondan qilingan. Shu Mirza chiqib turganda shu kiriyotgan arqon Mirzani oyog'iga kirib qolgan ekan-da, u bexabar bu ham. Yo'dan Abdurashga kirgan, pardani bosib turgan ekan. Yo'dan kirgan Abdurashda ham knopkani bosgan, u parda tepaga qarab ko'tarilish kerak edi. Mirza mashinaqasidan ko'tarilib ketyapti osmonga qarab. Bir 2 metrmikan, 2.5 metr ko'targan, hay hay bo'lib qoldi, tegida turman, hay hay. Unaqasi odamlar buni ataylab o'ylab topgan ekan deb qarsay bo'yapti zoldada endi. Turib quvatdi bula deydi. U bir palakat o'zi bu. Salqob, salqob deb boshlanganishi. O'shanda rajun bo'lishiga sal qoladi. O'shanchi tomoshabinni alda bo'lmaydi. Bular bilan 5 yil ishladik. Botir Xo'ja, To'xta Murat aka aziz ustozimiz safardalar, shunga kela olmadilar. Shukr endi betob. Obid, Sobit Botir Xo'ja birga ishladik, 5 yil ishladik. Keyin ishlaganimizdan keyin Obid rahmatli o'zini teatrini tashkil qildi. Obid A teatrini. Shu hamma qadirdonlar borishdi. Keyin men Mirza teatrini tashkil qildim. Mirza mahoratli, iste'dodli rosa zavqli odamlar teatri edi. Bularniki Obid A, Obid A chiqdi deb yurardik biz vaqtda. Bular shunaqa hazillashardik. Bir-birimiz bilan do'st og'ayni bo'lib qolgan konkurent bo'lib qoldik-ku. Sekin kelib pardalar orqasidan nima tomosha ko'rsatayotganini ko'rib ketamiz. Shunaqa narsalar ham bo'lganda hayotimizda. Yo, biz sahnada konsert qo'yib olsak, o'ng tarafdagi lojada ikkinchi qatorga qorong'ilik kelganda kirib olib, kameramni yoqib olib, Mirza Xolmedov o'tiradilar. Raqobat bor edi, sog'lam raqobat bor edi. Keyin o'zimiz ham to'yga hammamiz kelib qolsak, nima aytding, nima gapirding? Hatto dasturlarimiz ham bir-birimizga o'xshab ketsa yoki chiroyli gap bo'lsa, olib ishlatardik-da. Men anuni aytdim deb ketardik. Men mana buni aytdim. Mirzabek aka hamisha kayfiyatingizni topaladi bir kun endi. Nima uchun Mirzabek aka Mirzo desak, bo'yatli, mahoratli, iste'dodli, rosa zavqli odamlar deb. Keyin o'zimcha aqllilik qilibman-da, doim shunaqa harakat qilaman aqlli bo'lishga. Hali ham davom etyapti. Ustoz dedim, mahoratli, iste'dodli, rosa zavqli odamlar degan zo'r chiqibdi. Qaysi birimiz hammamizga bo'lib olsak bo'lar ekan, mahoratli kim desam men dedi. Ular men mahoratli edi, abot iste'dodli kim desam u ham men dedi. Rosa zavqli kim desam men dedi. Biz kim desam sizlar odamlar odamlar. Boshqalar. Shunda ham tegmadimi? Tegmadi nimagadir. Yo, tegadi-yu, o'ziga olmaydi shu bolachani. Biz yoshmiz, shukrlar Isroilov, men endi-endalik bular orqasida yurgan paytimiz, repetitsiyasini ko'rsak xursand bo'lamiz shu paytda. Kuzgu teatrini kunduzi kechqurun, kunduzi kechqurun berayotgan konsertlari o'sha davrda 50 ming bilan 50 so'm bilan 100 so'mni almashib paytga to'g'ri kelib qoldi. Endi konsert bir taraf, repetitsiyaga hamma kelgan. Abdurash Galiyich, Mirzabek aka, juda chiroyli do'r bo'lgan. Kim qarz bo'lsa olib kelib beravergan. Ha. Sen tanishing ko'pa almashtirib. Repetitsiyaga yig'ilishadi, biz endi yoshmiz, bizning qo'limizda pul ham yo'q, bularning qo'lida 5-10 tangasi bor ekan. Har kuni kelamiz, 2-3 kun ichida shu voqealar bo'yapti. Repetitsiya bo'lmaydi, hamma siqiladi de, o'tirib olib. Qatta almashtirding dedi. Sen nima qilding dedi. Sen nima qilding? Bir kun pul oxirgi kuni almashish kerak bo'lgan kuni. Bo'ldi, soat 12 dan keyin tugaydi almashish. Hamma siqilib mashinaga o'tiribdi. Mirzabek ham xursand kirib keldilar. Qalay salladilar? Zo'rim sallas, zo'r ay. Obid qalaysan? Savotir yaxshimisan? Bular siqilib o'tiribdi. Pul qolib ketgan hammasini qo'lida. Mana shunda o'tiribdi endi. Repetitsiya, konsert haqida gap ham so'z ham yo'q. Bir payt o'tirib, "Ha, men dedi, qo'limda 6 ming bor edi, almashtirib oldim" dedilar. O'tirdilar, xursandlar. İçimiz shuncha odam ichida bitta Mirzabek Xolmedov eplabdi de shu ish. Bir payt telefonni olib yaqqanlar, onamdan xabar olib qo'ydim. "Alo! Onajon, qalaysiz?" "Ha, repetitsiyadamiz, haqiqat do'stligida." Avval Obid bilan Sobit o'tiribdi, Botir ham shu yerda. Ustoz ham siqilib o'tiribdi, almashtira olmam. 7 ming, 6 mingdan qolib ketibdi qo'lida. "Ha, Onajon. Ha? Ha? Qancha?" 50 ming o'limligim. Ha, ona. Ha, ona.
Mirza Bey geldi dedi. Ona, ha bu pulga Toshkentni yarmini ko'mursa bo'ladi yo'q. Tamam. Ben bir Mirza'nın uyiga borganimda rahmatli onalarim bilan kelin bor gaplashdik da. Ben yine o'zimcha bilmasdan kelin yaxshimisiz sizga halka qo'yamiz sizga sabr toqati uchun deb Mirza'nın xotiniga qisam onalar, "Ha, mangachi." dedilar. Yo, sizga ham yondan kart taqib qo'yamiz, mashaq turganingizda dedim. Onalari ham ajoyib inson edilar-da, o'sha boyagini men hozir eshitib mazza qildim. Bütün Toshkentni yarmini ko'msa bo'ladi-ku. Innamasdan, "Yo'q, bolam, pul yo'q" deb yiqqanlar-da buni. Ha, Marg'ilondan rasa qiziqchi so'zga usta hoji do'stimiz bordi, rahmatli o'tib ketdi. Uyalmas edi, tap tortmas edi. Sen Shuhrat har xil qiliqlar qilasan, sahna uchun kuldirish uchun u hayotda qilaverardi shu ishida. Siz bilan biz okukamiz, hamma o'xshatadi. Sen Mirzani yo kassan yo kassan dedi. Hamma shunaqa deydi. Aytdi onamdan so'ragin dedim. U ham uyga kelib, onam chiqib kelib, xush kelibsizlar mehmonlar desalar, keyin aytdim. Hamma dedi vodiyda Mirza kami yo okasi bu yo okasi deb aytadi. Onajon dedi. Deb qo'ydi. Deb qo'ydi. Ke onam ham bemalol ro'mollarimda o'rab, yengilanishim. Bilmasam bolam. Buni otasi temir yo'lchi bo'lgan. Shu vodiy tomonlarga o'tgan bo'lishi ham mumkin. Bilmasa deyolmayman. Dedi. Haligi pul yiqqanlarda katta oyim rahmatli adamlarga Mirza Bey oğlum 100 dolarga o'sha paytda 100 dollar 100 ming so'm bo'lsa 100 dollarga ozgincha yetmayapti so'mim. O'shanga bir qo'shib 100 dollar olay Mirza Bey. Necha pul yetmayapti? 2 ming yetmayapti, 3 ming yetmayapti, 5 ming, 10 ming. Yo'q, 15 ming bor, 75 ming yetmayapti. Eshikni tagida o'tirib. Kim bo'lsa axir. Eshikni tagida o'tirib, supa qo'yib qo'yilgan, so'rab kelgan odamlar bilan muomala qilib o'tirardilar. Uzoqdan kelgan ertalab vaqtli kelgan bo'lsa o'shalarga choy berib gaplashib o'tirardilar. To'yingiz qachon? Ha, necha pul niyat qilgansiz ham deb qo'yardim. Endi nima deysiz endi? Onamiz o'tib qoldilar olamdan. Hamma kelganlarga xush kelibsizlar. Yaxshiligingizga boring, to'yingizga boring. Onamning yoshidan o'tib yuringlar. Hammaga shunaqa deyman-da endi. Shuhrat aka aytdiki, Mirza aka, onangiz o'tdilar. Olamdan kayfiyatingiz yaxshi. Baytdim ben onamla ortağı bulganman. Onam bile ortağı bulganman. Birgeleşip yürerdik. Hatta yenge aşkana açılsa, hatta yenge marojini açılsa, yürüyün ona da aylantır yürerdim. Biyakı terimiz atadan, biyakı Türkistan ata geçe abarıp gelmez. Samaletle de uçganmız. Onam bile ben ortağıdım. Yedi, anası ki karabaka yığlasın. Ben de yığlayayım ben dedim. Dilşat bana. Dilşat. Dilşat. Ha. Hop. Ustazımızın farzandı. Arseneke İsmail'im. Dilbar, rahmat. Dilbar İsmailov O'zbekiston xalq artisti kelgan. O'zbekistonning qaynanasi Zaynab Sadriyevaning nabirasi kelinlar qo'zg'olonidagi Zaynab ona. Farmon bibining nevarasi Marina Klaraning o'g'li deysizlar, endi. Mayli, shu Mirzabey telefon qilib, mashinaqa peredachi bo'lyapti, eslab deganda bir xayol kelib qoldi-da, shu eslab nimani gapirar ekanman, nimani eslayman deb ko'p narsalar keldi. Yotib, shu o'tgan yillarimiz, shu yoshliklarimiz. Butun birga ko'p yurganmiz. Instan beri shu 80-yildan keyin, o'qishdan keyin birga to'ylarga ham yurdik. Kinolarda birga o'ynadik. Birinchi kinoyimiz Bolajon deb nomlanardi. Bolajon o'zi rejissyor bo'lgan, Mirzabeyni o'zi mushlasha degan joyi bor oxirida. O'sha yerda shashlikni cho'pini otib, shu devorlarga sixini otib tiqiladigan u shu bilan mushlashishimiz kerak. Qo'yildik, shunda mashina qilasan, bo'ldi dedi. Syomkada endi bunday qilib bir tushib qoldi-yu menga. Devorga borib urildim, o'sha syomka kinosini ko'rsanglar, o'sha yerda qolgan. Yomon tegdirding deganman-da endi. So'kvargan. Deb. Lekin yana bitta olaylik desam yo'q degan. Ha, javob qaytardi. Yo'q degan. Ha, keyin mana shunaqa taqdir ekan, endi mana ko'zlarim yo'lingda.
kinosu çıktı. Uşette yam endi otte muşeşe degen joyimiz yok. Sal cıgışlet degen joylarımız var idi. Cüdy yam kop yürgemiz uşette. Kop vakiyeler bu. Filmi akırdı şali muşeşe degen joyini Dilşat sahneleştirip birerdi. Mündak mündak klasla, mündak mündak klasla. Uşette rahmetli Surat Ekem. Endi Surat Ekem, Surat Bolatov. Bir halk artisti. Çıkışları gereği uşette endi öldürüşleri gereği ule. Endi qanaq qilib endi yoshlari katta endi Mamutdek bo'lak karate ko'rsatib yotibdi, hammasini qilib yotibdi, endi qanaq qilib. O'sha yerda bir o'yladi o'sha yerda kengaysingiz dedi. Sekin kelaladi. Hoy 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 hoy. Qo'l yo'q bosinglar, o'zingizlarni bosinglar deb shap tiqib ketadi. O'sha mashinasi qoldi. O'zbekmiz deb tiqqanlar. Shuna qilib, mashinaqa ko'p ijodli joylari ko'p bo'lgan. To'g'onni xulini olgani keldim. Maras. Hammasini bilibdi. Shuna qam. What? Yeah. Yeah. Hay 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 hay. Yigitlar. Yigitlar. Uyatamaz mı axir o'zbekimiz ha? Uni qiyamasda. My God! My God! Voy odam o'ldirishdi. Ey voy qabila, qabila. Voy bechoranı o'ldirdi. Voy bir bola bechoranı o'ldirib qo'yishdi, ey. O'zlarini birinchi ko'rganimiz, biz institutda o'qirdik, birinchi kursligida rosa orzu qilardik, agar gazetada yo bir joyda rasmlari bo'lsa, o'sha O'ktam Qoraboyev degan kursdoshimiz juda ham fanat edi. Unaqasini men hali ko'rmaganman. Shu uylariga rasmga tushib kelamiz deb bir fotograf gaplashib, meni ham sherik qilib oldi. Ikkalamiz rasmga tushish uchun bordik. Mirzabek aka bilan ko'rishmaganmiz hayotda. Rasmga tushish uchun bordik. Bir 15 minut kutish ketaveri keldi. Hali 11lar ekan da soat. Bu kishini hali tashqari chiqayotgan vaqtlari bo'lmagan ekan. Lekin lekin bitta yaxshi tomoni qabul qilar ekanlar. Talaba keladimi, kim kelsa ham bari ko'rishar ekanlar bitta-bitta. Endi to'y keldi deb o'ylaydilarmish qilib ko'rishar ekanlar. Xullas kalom kelinglar deb qoldilar eshikni ochib kirdik. Kirsak bitta haligi xonada dars qiladigan stol bor ekan. Shunda o'tirdik. Birgalashib rasmga oldi. To'y yozadiganmi, dars qiladiganmi? Yo'q, dars qiladigan stol ekan. Mana keyin rasmga oldi bizlarni, birgalashib rasmga tushdik. O'g'illar o'ynab keldi. Endi o'sha payt Otabek bilan Oybek bo'lsa kerak. Olib rasmga ham tushganmiz. Tizamizga o'tkizib, a? Olib rasmga, rasmlarga tushdik, biz ham murodimizga yetdik. Bu odam bilan rasmga tushdik. Endi shu gapirganimiz yo'q, biz biroz gapirganmiz, o'zlar gapiryaptilar hamma gaplarni. Biz shu tushunib qolgan joyimizda kulyapmiz. Shuna qilib, keyin men oldirostdim, oyoq kiyimimni kiydim, qarasam Mirzaki kelyaptilar. U kishi kalishda yurar ekanlar hovliga, kalishda. Shuna kalishda oldimda, shuna oldiga qo'ysam, "E, kovushimni to'g'irlab qo'ydingiz-ku?" dedilar. Shundan men aytdimki, "Vashaqangi joyida topgan gapi qadrli bo'lar ekan. Esimda qolib ketganda shu narsalar. Joyida topgan narsa kulgili bo'lar ekan deb shu gapga men oddiy yo'l-yo'lakay aytib ketdilar, lekin meni bir umrga esimda qolib ketdi shu oddiy hazil. Ha. Yana xuddi shunga o'xshagan narsa Abdurayim Abduvahobov mehmonga kelibdilar. Uni Abdurayim aka aytib berganlar, rahmatli menga bu gapni. Mehmonga kelibdilar, Mirza aka hech oddiy gapirmaydilar-ku. O'g'illariga, qaysidir o'g'illariga bolish yarating debdilar. Yana o'sha anaqa tilda aytib, bolish yarating desa, xo'p bo'ladi deb o'g'illar turib yostiq olganicha Mirzakam tashqari chiqib ketibdi. Bu rasa maza qilib kulibdi Abdurayim aka. O'g'illariga aytibdiki, hozir kelsalar bolish yaratdik, de qani nima gap topadilar deb. Tayyorlanib turishga, "Dada, bolish yaratdik" desa, "Obod o'g'lim, obod." Orqa tomonda ham shu ko'rsatuv bo'lyapti. Men shu faqat oldida bo'lyapti deb o'ylabman. Mirzabek ham juda ko'p haligi nima deydi? Mirzabek ham mustaqillik bo'lganimizdan keyin gerb, mustaqillik, gimin qatorida Mirzabek ham deb bilardik-da. Shunaqa taniganmiz-da, chunki biz o'sha esimiz taniganda Mirzabek ham bor edi o'sha. Endi bu Mirzabek ham bilan patahaga umuman kirib bo'lmaydi lekin. Shunisi bor. Necha marta kirganmiz patahalarga, "Voy yaxshi, Mirzabek ham kelibdi, assalomu alaykum." Birga kirdik.
onam o'tib qoldilar Mirzabek. Otaxon tiriklar. Otaxon. Ha, otam tiriklar yaxshilar. Ha, yaxshi necha kirdilar? Onam 70 da o'tdilar, otam 75 da o'tdilar. Ha, ana 75 da tiriklar hali. Lekin nima deydi? Hali ayollari bor uchun. Ha, yana uylanganmilar. Ha, yana bitta ayalarim bor. A bo'lmasa keyingi ayang o'lganda Sheralini olib kelamiz. Endi hanu odam kulib ketdi. Patahayam qop ketdi. Tashqaridan uje ichkaridan kirib limonad ko'lalar olib chiqib mehmon qilmoqchi patahada. Endi ana odamga qo'y bersiz, bitta usulitr bilan to'y qilarsa-da. Mirzabek ham men o'g'illariga ham havas qilaman mana. Ko'p aytganman, Otabek, Oybek, Ulug'bek. Bular uje familiyasi bor. Bular unaqa haligi ana kuni demagan hech qachon. De tug'ilganidan beri dadasi Mirzabek Xolmey deb. O'nga qarab yoshligidan uyda qism bo'lgan, yoshligidan pul, yoshlik va kvartirani puli kelyapti demagan umrida. Umrida demagan. Men aytamanki, bular yasha bersa bo'ldi. Kirib, chiqib, uylanib. Men aytamanki, dadaga dada almasak bo'lar edi. Endi Mirzabek ham haqida gapiradigan bo'lsa. Ya, Mirzabek ham har xil chelovek nastroyeniyada bir zo'r nastroyeniy bo'lib qoladi. Bir yomon nas kayfiyat ham. Menimcha bu yerda o'tirganlar juda ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, Mirzabek ham yomon kayfiyatda. Ko'rganlar bor-da, demoqchiman. Biz ko'rmaganmiz u kunlarni. Ha, ko'rmaylar ham. Maslahatam bermayman. Endi akalarni orqasidan sal xalqqa tanilib xizmatlarga chiqib yuribmiz. Bir ikkita muxlislar orttirganmiz. Hali muxlislik rasmga tushadigan. Babichkalarda to'yliga boramiz xizmatdaman. Babichkalar taqqanman. Gullar o'rtalarni olib borib. Faiz bo'ldi kimsan? Ha, Botir. Rasmga tushyotganmi? Keldilar ustoz, nastroyni nol. Shuna keldilar. E'lon qildim. Kita latif ettiler, halka ham yokmayaptı, toya ham yokmayaptı, kelin kuyov ham yokmayaptı. Hiç nasıl yokmayaptı. Karadılar de, ayş. Sen bir hak ettiler, menge. Ben 5 minüt oldun zviz dedim de, obro de. Bir hak ettiler. Kim etti bunu toy ettiler? Babiçka yu, pok, pok, tortulun. Horma, pok. Yüzümle mi? Hakimiyat ishlaysanmi? Dasturmonni olib ana qilib, xullas bu yigitni tanishtirdilar. Hozir men shuni aytaman, bu o'ynaydi dedilar. Endi qaranglar. O'ynagiz, o'ynamasam bo'lmaydi, ustoz. O'ynaymansam, yo, o'ynaymansam ham ana o'ynagiz kelmagan odamni ko'rganmisiz o'ynaganini? Jonom nimandir ettilar, endi o'ynashga majburman, o'ynayapman. O'lganimni kunimdan o'ynayapman, ertaga nimadir bo'lmasin debdi. Aytmoqchi bo'lganim, keyin o'yinli tugadi, hazillashib yaxshi gaplar gapirib, ukam bo'ladi, ozgina kayfiyatim yo'q edi shu. Xap bo'lmasa Botirxon dedi, yo, aka nima deganingiz deb o'ylab qoldim. Okam, yaxshi nastroyinglar yaxshi ekan baribir, yomon nastroyinglar baribir yomon deb. Yana bitta holat to'yga keldilar, Ma'murjon disket qo'yadi u payt. Ma'murjon ey obro'li kasbi. Zo'r pul topadi. Hozirdan ancha oldin zo'r pul topgan deb. Har bitta qo'shuvda jest bo'ladi-yu. Masalan, lazgida manmi bor. Xorazmcha. Qalam qoshli yorimda suydanadigan qo'shuv yozgan ekanlar-da akam. Shohruxxonning qo'shig'i. U qo'shuvda jesti mashi ekan-da. Mirzabek ham chiqdilar, e'lon qildim, chiqdilar, ikkita latif etdilar. Ana endi men sizlarga bitta shuni aytib beraman, xo'p. Ma'murjon dedilar. Ma'mur o'tiribdi mini diskda tayyor. Ma'murjon. Ma'mur. Ma'mur. Amakijon. Tushunmayapti ma'mur, bor. Ma'mur go'loq, qalam qoshli yor, do svidaniya. Ah, bitta keyin qo'ydi-da qo'shuvdi. Ungacha bir Xullas, Ma'murjon bilan juda ko'p voqealar, ana uni aytib ber ko'chada qolib ketganingni. Itdan yugurdi. Jalaringdan. Unaqa bo'lgan. Bilsin. Botir bizda ham, menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Bo'lganmi? Ha, Mirzabek. Mirzabek ham bilan o'sha paytda yaxshi bo'lmagan shekilli kayfiyatlar.
Oz en keç men tanışkanman Mirza Bey ekan bilan endi biz tanirdik Mirza deganda bilardik lekin borib ko'rishib tanishmaganmiz bir ikki marta Jalol orqali ko'rishganmiz lekin gaplashmagan edik orzu qilardik keyin ekanlash degan ko'rsatuvimiz bor bizni ham ko'chaga chiqsa hamma ko'rib tanib maqtay urardi zo'r mana endi bir erishdik xalq tanidi televizordan nima qilsam Mirza Bey yurt Mirza degan shu payt uq dedim bitta ko'rsatuv ekan yana ketdi fantaziya ishlaydi-ku. Yana malades, zo'r ko'rsatuv qilasizlar, malades. Chunki ko'p ustozlar ham ko'rib, yaxshi qilsangiz, bitta o'zimiz hammani o'ynaymiz. Zo'r qilibsizlar, bundan qilsangiz, har faqat yaxshi o'tsizlar bilan. Bor, yana maqtanib qo'yamiz ustoz bilan. Kim bilan gaplashdilar, nima yoqdilar, biz qarab turib qarab. Bu ketdi javob ekamiz. Assalomu alaykum Mirza Bey aka. Dabdalasan chiqaz yuribsizlarning do'tlarni. Nima ko'rsatuv bu? O'chdi de, meniki ham aytdim, yo tamam dedim. Yo, znachi dedim, Jalol men kelmayman boshqa ko'rsatuvga dedim. Yo, men nima deysh bilasan qoldim-da? Yo, yaxshi kel, yaxshi kel deb. Yo, sen vasho o'chirib ozing dedi. Sen g'alati o'ynayapsan dedi. O'zi Jalol g'alatiroq o'ynayotdi. Ulfatlardan keyin bo'layotgan voqea, yaxshi tanishib qoldik. Uyimga olib ketardim, endi xursandman, Mirza Bey qolmaydi bilan. Ketamiz haqqadir. Juda baxtli odamman, ne qullar, juda baxtli odam. Oskar olganman, ne? Uyqu ham kelmaydi. Uxlaganda ham shunaqa uxlardim, ne? Poylab, soat 8-9 edi Muhammadso, kelib kelaman, tayyorlab turing, sen algoritmni turing, 7-chi turing. 6:30 uchib olardim, ne? Xullas, ketdik. To'yliga borib qolaman endi. Borib Nursa, mana hozir endi to'yda zo'r fayda, portlat atomli bombani portlatib, o'tga chaplin tirilib kelsa ham kuldira olmaydigan holatni qilib, mana hozir shogirdim Ulfatlarda gakrasman yaqinda bir film chiqadi, chiqmagan film. Ulfatlar filmida biz mana shunaqa, mana Muhammadso, keling, keling ukam, keling dedilar. Man. O'zi hozirgi kungacha 3 ta anekdot bilaman. Uni umuman hech kim yetolmaydi-da odam. Yetib bo'lmaydi-ku anekdot. Umuman zapret degan anekdot, mana chiq. Voy voy voy, Mirza Bey, man nima desam? Keyin. Qanaqa shaylar bilan kutib olamiz, qarang dedi mana. Mirza Bey keldi, mikrofonni berdilar. Davay, deb bit turib ketib yubordilar. Xalq hamma bulardan keyin. Davay. Man turdi. Alaqa 0. Ne qayd nima gapirishmayim? Ayniqsa shu bani hamma yaxshi biladi bu narsani. O'sha paytda kelmaydi-ku. 4 2 3 ta narsa kelib turgan bo'lsa ham ketib qoladi. Nima edi dedim. Nima edi dedim. Alaqa o'sha shunaqa. Mana bunaqada men yig'libsizlar baxtli bo'lishsin. Ba'zan alaqa tug'ilgan kun baribir baxtli bo'lsin dedim. Yomon niyat qilmayapman, baxtli bo'lsin. Kelmayapti endi. Uman kuldiradigan joyda men qadim zamon ayol dini fidoilik deganlar eri o'lsa xotinini qo'shib ko'mar ekanlar. O'tib necha avlod umr o'tib chiqib bitta she'r bilaman erkin voqea. O'shani aytdimki, ham nimaga buni she'r edi? Bitta ikkitasi. Qarab turibdi menga. Bo'l, tamom. Mana ertaning kashirini kelib boshqatdan qazir ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toxta dedim. Bu marras. O'ldiraman seni. Temir. Ha. Qoç. Qoç. Nishon ketdi. Bilib qoldimi? Qoç. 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 Jalolani o'lini chopishini qara. Ko'zingga qara o'zing. Ha, o'lay. Toxta, Temir. Temir, sen toxta. Uchqon. Qo'limga tushlaring. Yaramaslar. Yaqinlashma. Odamga bo'ldiga chiqaradimi? Odamga qo'shilmaganing o'lganingdi. Mana bu bizani ko'rgan Rossiyadan kelibdi. Mana bu Vasiya Rossiyadan kelibdi. Sen shu yerda turib bizga qo'shilmaysan.
institutda birinchi kursligimda kelib qoldi. Endi haligi hamma parodiya qiladi institutda bolalar, san'atkorlarni. Men ham olishim kerak deb hali Dirshodbek Kattabek bilan nima kim parodiya qilsa bo'ladi kimmi deb Obitaga kelib qoldi. Obita Asom ustozimiz oxiratlari obod bo'lsin. Keyin adamlarga adi Obitaga ovozlarni parodiya qilaman eshitib, yaxshi. Faqat parodiya qilsang, o'sha san'atkorni oldiga borib so'rash kerak degan gap bor. So'rab qo'ygan, oldidan o'tib qo'ygan Obitakayni. Keyin Obitakamga telefon qilib, Obitaga shu borsam maylimi, bir yengilligim bor. Ke dedilar. Adam borib degan bo'lsa kerak, sen telefon qilding. Ha, yo, endi bilishim kerak vaqtlarini endi. Rossiyama Rossiya yuranlar o'sha payt kelib bordimda o'tirib ovozlarni qilib berdim, latifalarni aytib berdim. Obid, obid, mana sabrasa deb aytib bersam, Obitakam eshitib turib, jim eshitib turib. O'xshabdimi Obitaga aytsam? Yo, o'xshabdi, gap yo, o'xshagan, lekin otay mani zabitga tushimi bilganda shunga tayyorlab yurganmi deb bilmayman. Lekin o'xshabdi. Otay sezgan. Zapretke, zapretke. Qani, ey, orqadagilar ham gapiringlar endi. Men duo qo'yinglarini gapirmoqchiman. Mirzabek ham duo qilganda har doim mana Valijon do'sti, mana bu yerdagi qadrdonlar hammalik bilishadi. O't balosidan, suv balosidan o'zing asrida ko'p duo qilinglar. Konsertda xalqlar do'stligi san'at saroyida sahnaga chiqishdan oldin bolalar bilan shu kellar endi dedik. Mirzabek ham turibdilar, duo olamiz. O't balosidan, suv balosidan o'zing asrida deb bordik shu ustoz duo qiling, siz duo qilsangiz bizga Alloh fayz beradi. Duo qiling desak, to'xta bir tik ham g'ashlariga tegdilar Mirzabek ham. Mani qatimkan Mirzadan, men duo qilaman dedim. Omadlaringni bersin, yuzlaring yorug' bo'lsa, ana armiyadagilar sog'salomat kelsa, Alloh qursa, Mirzabekga qo'l ochib turibdilar. Hali qarashlar bor. Suv toshsa maylimi deydilar. Mana buni shopiri bo'lganman. To'ylarga, xizmatlarga olib boradigan o'zimman bo'lganman. Nimadan boshlangan deb so'rasangiz, soat 2 kechasi. Sotovi telefonlar yo'q paytda. Telefon. Dilshod, men Mirzaman. Xo'p. Uxladingmi? Uxlamayapsan? Yo'q, endi turdimman, 2 bo'ldi. Hozir uyg'otvording. Sen men betongada turibman, kelib olib ketmani dedi. Yo, tinchlimsam Aslaygan bilan urushib qoldim, tashab ketdilar mana degan. Ay jonim. O'g'lim xotirjam bo'ldi, aka rahmat. Dilshod, u endi ma'mur endi Aslaygan o'g'li. Shu bilan keyin ma'xursam bir oy bu bilan yuraman. Tirikchiligim o'tyapti, yaxshi. U yoqqa ketamiz, bu yoqqa ketamiz. Keyin bir kim bor edi? To'xtamurod aka ham bor edi. Farg'onaga bordi. 4 kun qatnadi. 10 da kelaman, kechasi soat 2 da kelamiz, yana 10 da ketish kerak. Shopirli biladi, kechasi yoqa borib olamiz to'yxonaga, kunduzi kelib qolamiz. Sen uxlab olgin, biz bu yerda qilib turamiz. Qatta uyqu keladi. Kechasi baribir yuraverasan. Endi 3-chi kunmi, 4-chi kunmi qaytib kelyapmiz endi o'tdan safardan. Ketyapmiz, ketyapmiz. Bilaman, qop qorong'i, ular uxlab ketyapti. Shu qattadir perivalga 10ga burilish kerak, krukdan. Ketaman, yo'q, ketaman. Yo'q, bir uxlab. Qarima uxlab ketishibdi, keyin oxiri uyg'otdim men. To'xtamara dega. Ha. Men shu perevol kelmayapti, yuraver, yuraver to'g'riga. Keladi o'zi dedi. Ha, xo'p, ketdim. Yuraman, 1 soat o'tdimi, 2 soat o'tdimi, uyg'onib qoldi Mirzabek. O, ani post poyagaydan so'ragan dedi. Xo'p, post gayiga kelib, "Oka, perevolga qatta yuramsan?" "Yo, oka, bu yo'q, Leninobod" dedi. Leninobodga kelib qopmiz. Cheriz Leninobod qaytib kelgandi o'sha yerda. Mashinaga ishlay ham bo'lgan o'sha yerda. Qopir zo'radan-da bu. Yo, sheringlar, biz uxlab qolganmiz bu ham. Hayda to'g'riga ketaverganda. Hay, ketaverganmiz dedi. Ay, bari aylatirma shopir degan. Sen to'yda payting so'raydi, qatdan yuradi, nima qiladi qilib. 1999 yillarda 2000-yilning boshi. Sal qiynalib qolgan joyim bor edi. Unisiga bordim, bunisiga bordim. Oxiri bunga keldim. Mirzabek, menga paloncha azgina kerak edi. Bir oydan keyin senga qaytarib beraman. Qaytarmasayman deb shundoq olib chiqib bergan payti bo'lgan. O'shanda hech kim bermagan, men shu bergan.
Şimdi her geçen iyisiyim. Şunun için uyum darvozası açık. Aynen sağ ol. Her daim bana bala çakalarıyım ile gelir. Aynen canında. Mekman bub kitesiyle her daim sizlere için açık. Rahmet sizlere. Ben muhlis miyim? Bağlı uçumam. Aslında vazifem şu. Tamam şu beni yaptı. Şunca yapırdılarım, şunca konsert, stadyon, bu dedilerim. Bitti aşöyle işteliydi. Hazır. Merhaba. Dünyaya geldik, pazarga bardık. Kafanı yardım, pazarga bardık. Dilber adam bilen dilber eşleştir böyledi. Elbette. Mirza Bey kalmıyordu. Bu adam bilen bitti yine kosatuğu bilen adam kalmıyordu. Biz yenegi yakşambı günü yine devamını sizge itibarızge havalı kılamız. Sevimliydi kalın. Thank you.